Alaykum. Bu yurt дробилка si, bu yurt universal дробилка obunachilari, bizda aksiya, yangilik, xudo xohlasa, universal дробилка lar chiqarganmiz. Bular korpuslari bir xil bo'ladi, faqatgina motorlarni narxicha ozgina ajrashib qoladi. Xo'p, 6,5 kilovatli mislik дробилка larimiz 2 100 000, O'zbekiston bo'ylab доставка si bepul. Xudo xohlasa, uyingizga olib borib, ishlatib, ko'rsatib, tushuntirib, xo'p, somon, bug'doy, makka, yormalarni chiqarib bir qator ko'rsatib beriladi. 6,5 kilovatli misligimiz 2 100 000, доставка si bepul. Xo'p. Undan tashqari 3,5 kilovatlilarimiz bor. 3,5 kilovat bu ham misli bo'ladi. Buni narxi 1 950 000. O'zbekiston bo'ylab доставка si bepul. Hozirgi aytgan gapim, uyingizga olib borib, ishlatib, ko'rsatib, tushuntirib, hamma yo'llarni narx beramiz. Undan tashqari ozonroq varianti bormi deganlarga ozonroq varianti ham bor. Bular alyumin motor bo'ladi. Alyumin motorlarimiz ikki xil, 6,5 kilovatli bor и 4 kilovatli bor. 6,5 kilovatli alyuminlarimiz 1 800 000. O'zbekiston bo'ylab доставка si bepul. Xuddi avvalgidek ishlatib, ko'rsatib, hamma yo'g'ini tushuntirib beriladi. Undan tashqari 4 kilovatlimiz ham bor. 4 kilovatlimiz 1 700 000. Доставка si xudo xohlasa ichida. Xo'p, bu дробилка larimizning pichoqlari ikki xil bo'ladi. So'raganlarga o'z aslida o'z aslida лист li qilamiz, меховой ni. Tishlari 34 talik bo'ladi. Каленый kuydirilgan pichoq bo'ladi. Xo'p, so'raganlarga narxiga ozgincha farq qilib qoladi. Jiguli меховой larimiz ham bor. Bu ham xuddi shunaqa каленый pichoqlar, каленый bo'ladi, malat joylari bo'ladi. Undan tashqari hamma yo'lari ichida, xullas, buncha narx o'zgarib qoladi. Bularga yana plyus qo'shib beramiz. To'rtta насадка lari bor. Xo'p, bunisi bug'doy yormaga, bunisi somonga, xo'p, bunisi makka yormaga, Monisi makka yormaga. Undan tashqari bunisi bor. Bunisi ko'proq qo'ylarga chiqarishadi. Qo'ylarga maydaroq qilib olib kelib ko'rsatishingiz mumkin. O'zi aslida mana buni o'zi ham yetarli, lekin ko'pchilik bundan ham mayda deganiga shularga mana buni qo'shib beryapmiz. Xudo xohlasa, chiqaradigan somon bundan ham mayda holatga olib kelib chiqarib beradi. Xo'p, undan ham tashqari bizda yana yangilik bor. Bu палатка. Chang chiqarmaydi. Ishlatganingizda changni o'zida saqlab qoladi. Keyin bemalol olib ishlataverasiz. Buni дробилка olgan mijozlarimizga 250 ming qilib beramiz. Hech qayerda yo'q bu narx, chunki biz o'zimiz ishlab chiqaramiz uni. Yechilishi ham, taklanishi ham juda oson. Bitta замок bilan shunday bo'shaydi. Mana ichida somon chiqarganimiz ko'rishingiz mumkin. Somonlari bor. Oldi tomoni bunday kiyiladi mana. Bemalol ishlatib. Qulayliklari ko'p. Xudo xohlasa, hijolat qilmaydi. Har tomonlama universal дробилка. Kelaverasizlar, akalar.